beshinchi trek doniyor tabiatan kuzatuvchan edi mahmaashvili bilan kelishmovchilik paydo bo'lganidan uning har bitta qadami xatti harakatini ko'zdan qochirmaslikka urina boshladi oradan hafta o'tdi mashg'ulotlar borgan sari og'irlashib ketaverdi kuniga kamida 10-15 kilometr yugurishar kechga borib tinkasi qurimagan askar qolmasdi hisob biroq ko'p hollarda oralarida mahmatashvili bo'lmasdi u yo rotada navbatchi bo'lib qolar yo oshxonaning qandaydir ishiga jo'natilardi buning bekorga emasligini doniyor o'zi navbatchi bo'lib qolgan kuni anglab yetdi lazizov dedi serjant sakolov butun rota mashg'ulotga chiqib ketganidan keyin avval hojatxonani keyin yuvinish xonasini tozalaysan undan so'ng shtab yonidagi o'zimizga tegishli bo'lgan hududni barglardan xas xashaklardan tozalaysan qaytib kelib tumba yonida turasan to'g'rirog'i arkadyev bilan o'rin almashasan arkadiyevga kubrik bitovka yo'laklar topshiriladi mahmatashvili bo'lsa sizlarning ishlaringizni nazorat qiladi o'rtoq serjant dedi sokolovning gaplarini oxirigacha sabr bilan tinglagan doniyor mahmatashivili xuddi bizga o'xshab yaqinda kelgan askar u biror yumush bajarmaydimi nima deb ko'zini olaytirdi mahmatashivili shu zahoti serjant uning yelkasidan bosdi askar doniyorga qarab o'shqirdi sokolov topshiriq muhokama qilinmaydi bajariladi mabodo nimadir yoqmagan bo'lsa vazifani uddalab bo'lganingdan keyin yozma ravishda menga ma'lum qilasan onangni uyida massan u menga yoqmadi bu menga yoqmadi deydigan bu yer harbiy qarorgoh shunday ekan hamma qonun qoidaga birdek bo'ysunishi shart mamatasvii doniyorga qarab qalaysan degandek o'sshaydi hammaga barobar bo'ling o'rtoq serjant mahmatashivili nima ish qilsa men ham shuni qilaman askar baqirdi sokolov siz harbiy qonun qoidani buzganligingiz uchun navbatdan tashqari qo'shimcha ikki marta navbatchilikda turasiz buni men sizga rotamiz komandiri lauu nomidan e'lon qilaman doniyor serjantga qarab irjaydi o'rtoq lazizov jazavaga tushdi serjant siz xo'p bo'ladi ikkita navbatsiz navbatchilik deya chest berishingiz kerak o'rtoq serjant gapirishga ruxsat eting dedi mahmatashvili chekkasiga barmog'ini tirab ruxsat oddiy askar lazizov yurtdoshlariga ishongani uchun sizning buyruqlaringizdan bo'yin tovlayapti buni boshqacha usulda jazolash kerak deb o'ylayman dedi mahmatashvili qaddini g'oz tutib senga qolgani yo'q achchiqlanib mahmatashviliga o'qraydi doniyor tushunarli dedi doniyorga yeb qo'ygudek bo'lib tikilgan sokolov hozir kanselyariyaga kirib xizmatdan bo'yin tovlaganingiz to'g'risida tushuntirish xati yozib berasiz serjantning ko'ziga tik qarab turgan doniyor qo'lini musht qildi oddiy askar arkadiyev siz tumbani egallang dedi serjant halidan buyon miq etmay so'zlovchilar og'ziga qarab turgan askarga sokolov polni gursillatib tepib kanselyariya tomonga tez tez yurib ketdi vaqtdan foydalangan mahmatashvili birdan doniyorning yoqasidan olib uzun burnini uning yuziga yaqin olib keldi doniyor raqibining kuchsiz ekanligini darrov sezdi chunki mahmatashvilining qo'llari unchalik chayir emas barmoqlarining bukilishi bo'sh edi sen kimga ishonayapsan dedi mahmatashvili ko'zi chiqquday bo'lib yurtdoshlaringga qo'shib basharangni polga ishqayman hojatxonani tiling bilan yalaysan ali doniyorning g'azabi qaynab ketdi uni ikki biqinidan g'ijimlab o'ziga tortdida tezda tizzasini bukib o'xshatib bir tepdi <laughs> deya o'kirib yuborgan mahmatashvili bo'shashgancha ikkala qo'lini ham doniyorning yoqasidan olib oyoqlarining orasini bekitdi hozir serjantga hojatxona bilan yuvinish xonasini o'zim tozalayman deb aytasan tushundingmi dedi do doniyor raqibining yelkasidan changallab tushunmadim baribir seni o'ldiraman shu holingda men tugul pashshani ham olmaysan yaramas deya do doniyor uni qo'yib yubordi aslida yana bir ikki marta tepib mahmatashivilining aqlini kiritib qo'ymoqchi edi ammo darhol fikridan qaytdi va anavi tomi ketgan serjant kelib do'q po'psa qilishini yoki bo'lmasa komandirlarga chaqib berishini o'yladi shu payt kanselyariya eshigi ochildi yana gurs gurs qadam tovushi eshitildi bir muddatdan so'ng serjant sokolov paydo bo'ldi mahmatashvilining afti bujmayib polda o'tirganini ko'rib rangi qizarib ketdi arkadyev nima bo'ldi dedi g'azab bilan tumba yonida turgan askarga bilmadim deb ming'irladi arkadiyev rang quti o'chib men sizning ortingizdan qarab qolgandim mening orqamda balo bormi tumshug'ingning tagida ikkita odam janjallashadiyu sen ko'rmaysanmi ko'rmadim o'rtoq serjant e onangni deb sokolov arkadiyevga mushtimina o'qtaldiyu yana qo'lini tushirdi chunki birinchi qavatda turgan boshqa rota navbatchisi smirno deya qichqirgan edi serjantning yuzi bir lahzada oqarib ketdi mahmatashivili dedi u polda o'tirgan askarni qo'ltiqlab o'rindan turishiga ko'maklashar ekan. tez kubrikka kir hozir bu yaramasning ishini ham o'zim to'g'layman. to'g'irlayman mahmatashivili unga so'zsiz itoat etgancha o'rindan turib serjant ko'magida kubrik tomonga ketdi bu paytda shtab boshlig'i mayor ivanov zinalarni bir bir bosib yuqorilayotgandi doniyor darrov bitovka tomonga yurdi arkadiyev ham xuddi pastki qavatdagi navbatchi kabi smirno komandasini berdi bunday paytda rota bosh navbatchisi kelayotgan boshliqning istiqboliga yugurib kelib qo'lini peshonasiga tirab rota to'g'risida axborot berishi lozim edi mahmaashivilini shosha pisha kubrikka e tashlab iziga qaytgan sokolov xuddi shunday qildi hammayoq tinchmi so'radi mayor xuddi shunday javob qildi serjant nega shu paytgacha navbatchilarning birortasi ham shtab yoniga bormadi ikki daqiqada yetib borishadi o'rtoq mayor hududlarning tozaligiga kallangiz bilan javob berishingizni bilasizmi o'rtoq serjant xuddi shunday o'rtoq mayor shtab boshlig'i qo'lidagi soatga qaradi bugun polk bo'yicha navbatchi men ekanimdan xabaringiz bor Qattiq qo'lligimni bilasiz agar unutmagan bo'lsangiz o'tgan yili ketma ket 3 kun navbatchilikdan bo'shab qaytadan navbatchilik qilgandingiz tezroq ishga kirishing Xo'p, bo'ladi o'rta mayor shtab boshlig'i serjantga o'qrayib ok qo'ydida yana pastga tushib ketdi lazizov baqirdi serjant mayor hovliga chiqib ketganidan keyin doniyor shoshilmasdan bitovka eshigini ochdi avval boshini chiqardi so'ng sokolovning jig'iga tegish uchun atayin burnini tortib nima dedi nima emas o'kirdi serjant men o'rtoq serjant deyish kerak xizmatga kelganingizga o'n kundan oshdi haligacha hech vaqoni bilmaysiz tezda shtab yoniga boring serjant tishlari orasidan polga chirt etkazib tupurdi so'ng tupukni tovoni bilan ezib tum bo'yonida turgan askarga yuzlandi arkadiyev sen yuvinish xonasiga tush mahmatashvili kubrikda oyog'ini osmondan qilib yotadimi dedi doniyor yo'lakka chiqib sakolov polni gursillatib tepib uning yoniga keldi sen bola chaska tushganingda onangni ko'rarding Dedlarning tepkilari shunaqanga odam qilib qo'yardiki baxtingga o'quv polkidasan olti oydan keyin baribir cherpak bo'lmaysan dux bo'lasan doniyorning asabi o'ynadi boya bir zarbada mahmatashvilini o'tkazib qo'ygandi garchi bunday bo'lishini o'zi kutmagan bo'lsa-da. zero shu yoshga kirguncha necha marta mushlashgan bo'lsa hali biror marta ham raqibini bir zarbada mag'lub eta olmagandi. mana mahmatashvili uning tizza tepkisiga dosh bera olmadi. buni ko'rgan doniyor ruhlanib ketdi endi hatto serjantni ham urib yuborgisi kelyapti to'g'rirog'i kuchini yana bir marta sinab ko'rishni istaydi sokolov bu kuchlar uradigan qopga o'xshab turibdi jag'iga o'xshatib bir tushirsa qulaydimi yo'qmi doniyorning kuchga to'lishida bu yerga kelgandan buyon tinimsiz jismoniy mashqlar bilan shug'ullanganining foydasi katta edi yigit serjantning basharasiga boplab musht tushirish haqida o'y surib turganida sokolov gapini davom etkazdi mahmatashivili hozircha tumbada turadi uni bu ahvolda tashqariga chiqarib bo'lmaydi xavotir olma kubriklarni tozalashni unga topshiraman dedi biroz yumshab doniyor shashtidan tushdi mundirini to'g'rilab pastga tushib ketdi ikki soatlar chamasi shtab atrofini tozaladi avvaliga barglarni terdi so'ngra xaskash bilan yerni boshqatdan tekisladi ishidan ko'ngli to'lgach rotaga ge qaytib keldi keldiyu janjalning ustidan chiqdi serjant bilan mahmatashvili bir birini bo'g'ishar arkadiyev ularni ajratolmay halak edi mayor yevtixov biz tomonga kelyapti dedi doniyor ularning yoniga kelishi bilan sakolov birdan mahmatashivilining yoqasini qo'yib yubordi mahmatashivili ham raqibining bo'ynidan qo'lini oldi men usta bilan sening joningni olaman dedi serjant hansirab nafas olarkan mundirini to'g'rilab ertaga kuningni ko'rsataman senga bergan charchamni qaytarib berasan ana undan keyin sen bilan gaplashaman dedi unga javoban mahmatashivili serjant ust boshini tartibga keltirib kanselyariyaga kirib ketdi uning ortidan o'qrayib qarab qolgan mahmatashivilli irjagancha ko'krak kirib men erkakman erkaklar ayollarning ishlarini qilmasliklari kerak dedi sen erkak bo'lsang ayol kim arkadyevmi yoki menmi deya unga o'qraydi doniyor bu yerda mendan boshqa hamma ayol agar kallamni olib tashlasa ham kubrikni tozalamayman boya yegan kaltaging kamlik qildimi men senga ko'rsatib qo'yaman erkak qanaqa bo'lishini deya doniyor barmoqlarini qarsilatib mahmatashvilliga yaqinlashdi maxmatashvili bu safar ortiqcha gerdaymadi alamdan tishlarini g'ijirlatib ularning yonidan uzoqlashdi arkadyev deya baqirdi shu payt sokolov kanselyariyada turib men javob berdi arkadev lazizov ikkalang bu yoqqa kel doniyor ukrain yigitga u esa bunga qaradi he <laughs> kuldi arkadev mamaasi tishib o'tmadi endi bizni ezib ko'rishga urinsa kerak boraylikchi nima derkan o'zini bosishga qiynalayotgan sokolov tinimsiz sigareta chekardi u yosh askarlarning kirib kelganini ko'rgan bo'lsada darrov so'zlashga kirishmadi buning o'rniga stulni tepdi so'kindi keyin barmoqlari orasidagi sigareta qoldig'ini kuldonga ezdi derazani ochib qo'ydi shundan so'ng peshonasini tirishtirib doniyor bilan arkadyvga qaradi sizlardan yashiradigan gap yo'q men ham askarman uyga ketishimga besh oy qoldi dedman hozir buning ustiga serjantman shunday ekan buyruqlarimni gap so'zsiz bajarishlaring kerak mahmadashi billining chachasini olganim bilan uni o'zim ichmaganman ofitserlar tomog'ini ho'llashgan shunday ekan uning oldida qarzdor emasman qolaversa duxlar dedlarga yordam berishi kerak har oyda olinadigan oylikdan ikki rubldan yig'ib berishlaring shart bu yozilmagan qonun hamma chastlarda shunday vaqti kelib senlar ham ded bo'lasanlar albatta afg'onda o'lib ketmasalaring u gapirishdan to'xtab eshik yonida turgan har ikki askarga birma bir qarab yana davom etdi men bularni aytib sizlarni qo'rqitmoqchi emasman ammo hozir gap bunda ham emas to'g'ri tushuninglar mahmatashivilini tun bayoniga mixlab qo'yaman ikkoving bo'lsa hamma joyni tozalab bo'lganlaringdan keyin dam olasizlar men afg'onda 6 oy bo'lganman yaralanganimdan keyin bu yerga jo'natishgan ishlaringni bitirsalaring ko'rganlarimning hammasini gapirib beraman endi ketdik doniyorning unga ichi achidi bechora komandirlardan gap eshitib qolmaslik uchun ming ko'yga tushyapti avval do'x popsa qilib ko'rdi bo'lmadi endi avrashga o'tdi arkadiyev mahmatashviini tun boyoniga chaqirib keldi u ham hayajonini bosib olgandi ammo hamon xo'mrayib turardi sen tumba yonida turasan dedi unga sokolov bular hamma joyni tozalab chiqishadi roziman dedi mahmadasi faqat charchamni qaytarib berasan matohingdan bir qultum ham ichmaganman agar hozir o'zimda bo'lganida edi yotqizib og'zingdan quyardim ana undan keyin ko'rardim qanaqa mujikligingni bunday kelishuv baribir doniyorga yoqmadi to'g'ri hali serjantning diydiosini eshitgach unga achingan ko'nglida ko'nish istagi paydo bo'lgandi ammo mahmaashvini ko'rgach yana qaysarligi tutdi arkadiyev esa aksincha bir joyda qaqqayib turishdan qutulganiga xursand bo'lib ketdi shu boisdan ortiqcha savolga o'rin qoldirmay ishga kirishdi hojatxona yuvinish xonasi kubrik yo'lakni tozalashga 2 soatdan mo'lroq vaqt sarflandi doniyor bitovkani saranjomladi keyin arkadiy ikkisi miriqib dam olishdi mahmatashivili esa tun bo'yanida qoqqan qoziqdek qotib turardi ertasiga kazarma hovlisida hammani saflantirgan rota komandiri kapitan turkulya mo'ylovni silab turib yarim soatdan keyin butun rota yuk xaltalarining ichidagilarni kiyimxonaga tashlab shu yerda qaytadan saflanadi bugun sizlarni jiddiy sinov kutyapti o'n kilometrga to'xtamasdan yuguramiz orqalaringda o'ttiz kilodan yuk bo'ladi serjant sokolov oldinda men bilan praporshik dementov orqada ketamiz hozirdan aytib qo'yayin deb rota komandiri oldingi qatordagi askarlarga birma bir qarab chiqdi siz bir tanu bir jonsiz shu boisdan ham birov oldinga o'tib ketmaydi xuddi shunday hech kim orqada ham qolmaydi boshqacha aytganda saf buzilmaydi mabodo saf buziladigan bo'lsa masofa uzoqlashadi endi tarqaling qayta saflanish besh daqiqadan keyin yosh askarlar kazarmaga oldinma keyin o'qday ok otilib kirishar xuddi shunday tezlikda ikkinchi qavatga chiqishardi polk tashqarisida bo'sh qoplarga qum to'ldirish buyurildi kapitan turkulya erinmasdan har bitta askarning yuk qopini ko'tarib og'ir yengilligini tekshirdi bir ikkita mahmatashiviliga o'xshagan askarlar nayrang ishlatmoqchi bo'lganda ularning qopi boshqalarnikidan ko'ra og'irlashtirildi so'ng askarlar eniga olti bo'yiga sakkiz qator qilib safga tizildi oldinda baland past butalar yaproqlar bilan chala qoplangan qumlik orqada polk qumliklar ichkarisiga qanchalik kirilishini komandirlardan boshqa hech kim bilmaydi shuning uchun ham yosh askarlarning ko'zlarida hadik bor chunki hali ularning hech biri yelkasida shuncha yuk bilan yugurmagan rota komandiri askarlarning yelkalariga qoqib ularni ruhlantirdi so'ng yugurishga buyruq berdi doniyor hali yugurishni boshlamasdan peshonasidan ter oqa boshladi saraton kirishiga 5-6 kun qolgan bunga o'zgacha tayyorgarlik ko'rayotgan quyosh yerni kundan kun qattiqroq qizdirmoqda bunday jaziramada yugurish tugul shunchaki yurish ham odamning tinka madorini quritadi qumlik yurish mushkul har qadam tashlaganda oyoq sirpanib ketadi chopishga battar qiynalasan dastlabki yuz ikki yuz metr boringki bir kilometrgacha askarlar amallab chidadi biroq undan uyog'iga oyoqni ko'tarib bosish shunchalik azobga aylandiki buning o'rniga daraxtga bog'lab qanchi bilan savalasa ham rozi edilar doniyorning kiyimlari jiqqa ho'l bo'ldi bu ham yetmagandek yelkasidagi qopi namlanib ichidagi qum og'irlashib qoldi yigit yugurish asnosida boshqalarga qaraydi bir ikkitasi hali bardamga o'xshaydi ammo ularning ham uzoqqa borishi qiyin boshqalar birinchi kilometrdayoq holdan toygan lekin bechoralar to'xtay olmaydi chunki ortdan kelayotgan rota komandiri bilan starshina to'xtaganlarni ayamayapti shu yergacha qancha askarni tepkilab qanchasini so'kdi doniyor o'shalarning ahvoliga tushmaslik uchun tishini tishiga bosadi flyagasidagi suvdan tez tez og'ziga quyadi men baquvvatman deb qoldi bir mahal yonida ketayotgan alisher juda charchasang yelkamga qo'lingni qo'y shu ham harna yordam bo'ladi doniyor gapirolmadi zo'rg'a boshini qimirlatdi to'xtang degan buyruq bo'ldi birozdan so'ng orqa tomondan bu shubhasiz rota komandirining ovozi edi bu ovoz emas askarlar uchun jonning rohati edi bu yashash uchun berilgan imkoniyat edi askarlar xuddi shu tovushni orziqib kutayotganday taqqa to'xtashdi komandir hansirab nafas olayotgan qaddi xiyol bukilgan lablari quruqshab ketgan yigitlarni qaytadan safga tizdi shundagina doniyor komandirning o'zi ham jiqqa terga botganini ko'rdi baribir unga oson agar yelkasiga o'ttiz kilo yuk ortilganida ko'rardim ahvolini xayolidan o'tkazdi biz juda kam masofani bosib o'tdik lekin deyarli hammaning su'robi to'g'rilanib qoldi bu ahvolda qanday qilib jang qilasizlar aytib qo'yay jismonan tayyor bo'lmasanglar afg'onistonda bir kun ham yasha olmaysanlar, dedi rota komandiri nima bo'lsa bo'lar deya pichirladi doniyorning yonida turgan zohid past ovozda lekin iltimos ko'proq gapiring ozgina dam olib olaylik doniyorning kulgisi qistadi aksiga olib xuddi o'sha paytda rota komandiri unga qarab turgan ekan oddiy askar lazizov deb qoldi doniyorning kulayotganiga g'azabi kelib men dedi doniyor safdan chiqing xo'p bo'ladi doniyor safdan chiqdi maymun o'ynatayapmanmi senga dedi rota komandiri unga o'qrayib принят doniyor shu zahoti o'zini yerga tashlab mashqni bajara boshladi agar ustida yuk bo'lmasa havo salqin bo'lsa bunaqa mashqdan elliktacha qila olardi lekin hozir asta sekin qo'llaridan mador keta boshladi burni og'zi qumga tegib ketyapti yuziga qum yopishib qolyapti ustiga ustak saflanganlar orasida kimningdir piq etib kulgani eshitildi mahmadtashivili shundan boshqa it mening ustimdan kulmaydi faqat shu yaramas xursand bo'ladi bu ahvolimni ko'rib kecha ko'proq tepsam bo'lar ekan, xayolidan o'tkazdi mashqni bajarishda davom etayotgan doniyor yo'q boshqa chidolmaydi bilaklarida umuman kuch qolmadi lekin lekin sharmanda bo'lmaslik kerak ayniqsa mana bu padaringga la'nati mahmatashavili bilan serjant sokolovning ko'z o'ngida bular yuzingga aytmasa ham ichida battar bo'l deyishadi shu qilganiga rota komandiri to'xta demaguncha mashqni bajaraveraman bajaraveraman meni kim deb o'ylashyapti şey bular hali ko'ramiz kim kimning ustidan kularkan bilaiga tayanib yotib turayotgan doniyor o'ziga o'zi gapira boshlagandi qumga yuzi bilan yotib qolgan askarning tepasida turgan turkulyaning esa qoni qaynayotgan edi odam shunchalik ham bo'sh bo'ladimi bir kilometrga yugurishga bardoshi yetmaganligi kamlik qilganday yotib turishni ham zo'rg'a o'nta bajardi bu ahvolda qanday qilib dushman bilan urushadi qanday qilib dushmanni yengadi to'r o'rningdan baqirdi u doniyorga doniyor uning ovozini juda uzoqlardan eshitdi xuddi u ertalabki badan tarbiya mashqlariga chidolmay uxlab qolganu tepasiga rota komandiri kelganda edi zudlik bilan uyg'onib bolishdan boshimni ko'tarishim kerak yo'qsa baloga qolaman deb o'ylagan askar sakrab turmoqchi bo'ldi ammo jonsiz qo'l oyoqlarning ilk tezlikda harakatga kuchi yetmadi yordam bering buyruq berdi turkulya saffdan chiqqan alisher bilan zohid darrov doniyorning qo'ltig'idan olib o'rindan turg'azishdi o'zlarining idishidan og'ziga suv quyishdi shundan keyingina askar atrofni o'zi xohlaganday ko'ra oldi holing shu ekan piching qilishga kulishga balo bormi dedi undan ko'zini uzmay tikilib turgan komandir